Oliy Majlis Senatida Misr bosh imomi Al-Azhar kompleksi rahbari doktor Ahmad At-Tayyib boshchiligidagi delegatsiya a'zolari bilan uchrashuv bo'lib o'tdi. Mehmonlar shuningdek Hazrat Imom majmuasini ham ziyorat qilishdi. Istiqbolli natijalar uchun tashlangan muhim qadamlar. O'zbekiston va Misr munosabatlari ham yangi nuqtai nazar bilan mustahkamlanmoqda. Misr bosh imomi Al-Azhar majmuasi rahbari Shayx Ahmad At-Toyib bilan Oliy Majlis Senatida kechgan uchrashuvda tomonlar ayni fikrlarni ilgari surishdi. Muloqotda Misr Arab Respublikasi prezidenti As-Sisining yaqinda mamlakatimizga amalga oshirgan tashrifi ikki davlat o'rtasida siyosiy, iqtisodiy va madaniy munosabatlarni rivojlantirishda muhim omil bo'lgani hamda amaliy mazmun bergani ta'kidlandi. Uchrashuvda diniy bag'rikenglikni, e'tiqod erkinligini ta'minlash, islom dinining asl insonparvarlik mohiyatini jahon hamjamiyatiga yetkazish bugungi kunning dolzarb vazifalaridan biri ekanligiga urg'u berildi. Shu asosda islom olamining ko'zga ko'ringan olimlari bilan aloqalarni yo'lga qo'yish, musulmonlarning eng nufuzli va obro'-e'tiborli ta'lim muassasalari bo'lmish Misrning Al-Azhar yetakchi ta'lim va ilmiy tadqiqot kompleksi, boshqa ilmiy tadqiqot muassasalari hamda O'zbekistonning Xalqaro Islom akademiyasi, Imom Buxoriy Xalqaro ilmiy tadqiqot markazi o'rtasida yaqin hamkorlikni rivojlantirish muhim ahamiyat kasb etadi deya ta'kidlandi muloqotda. O'g'lay Boltabayeva, Davron Qilichev, O'zbekiston 24 telekanali uchun Oliy Majlis Senatidan. Misr bosh imomi Shayx Ahmad At-Toyib boshchiligidagi Al-Azhar majmuasi vakillaridan iborat delegatsiya shuningdek O'zbekiston Xalqaro Islom akademiyasida ham bo'ldi. Dastlab mehmonlar bu yerda yurtimizda hattotlik san'ati bo'yicha qo'lga kiritilgan yutuqlar va bu borada amalga oshirilayotgan izlanishlar xususida batafsil ma'lumotlarga ega bo'ldilar. Asli O'zbekiston va Misr mamlakatlari uzoq yillardan buyon ta'lim sohasi bo'yicha mustahkam asoslarga ega bo'lgan o'zaro hamkorlik aloqalarini izchil tarzda rivojlantirib kelmoqda. Bunga biz keyingi paytlarda amalga oshirilayotgan turli loyihalar misolida ham guvoh bo'lib turibmiz. Muloqotlar chog'ida ishtirokchilar bugungi kunda mamlakatimizda din va diniy e'tiqod borasida keng ko'lamli ishlar, jumladan Imom Buxoriy, Imom Termiziy xalqaro ilmiy tadqiqot markazlarining faoliyati yo'lga qo'yilganligi, fiqh, hadis, tasavvuf, kalom ilmi, aqida singari maktablar, O'zbekiston musulmonlari idorasi qoshida ziyorat turizmining tashkil qilinganligi va ana shu yo'nalishdagi boshqa qator tadbirlar xususida to'xtalib o'tdilar. Ma'lumotlarga qaraganda islom olamining ilmiy markazlaridan biri, 1200 yillik tarixga ega bo'lgan Al-Azhar majmuasi jahondagi ham diniy, ham dunyoviy yo'nalishlar borasidagi yetakchi oliy ta'lim muassasasidir. Dunyoga mashhur ulamolardan biri Shayx Ahmad At-Toyib falsafa va islom huquqi bo'yicha ko'plab ilmiy ishlar, tarjimalar va maqolalar muallifidir. Uning nafaqat shariy, balki dunyoviy masalalardagi qarashlari katta ahamiyatga ega bo'lib, xalqaro hamjamiyat bu kishini xotin-qizlar huquqining faol himoyachilaridan biri sifatida tan oladi. Ana shu jihatlar inobatga olingani holda mazkur dargohda ehtirom tariqasida mehmonga O'zbekiston Xalqaro Islom akademiyasining faxriy professori unvoni topshirildi. Bizning faoliyatimiz yurtingiz olimlarining ijodiy merosi bilan chambarchas bog'liq. Masalan, bu yerdan yetishib chiqqan Imom Buxoriy, Imom Termiziylarning hadislarini, Imom Moturidiy, Az-Zamakhshariyning kitoblarini muntazam o'qib boraman. Abulay Samarqandiyning munozara asari yuzasidan ilmiy ish qilmoqchi bo'lganman. Al-Azhar universitetining 85 ta fakulteti mavjud bo'lib, har yili grant asosida O'zbekistondan 15-20 nafar talabani o'qitish imkoniyatimiz bor. Shuningdek, imomlar uchun 1-2 oylik malaka oshirish kursimiz ham mavjud. Ular bu yerda yangi tahdidlarga qarshi qanday kurashish bo'yicha o'zaro fikr almashadilar. O'zbekiston va Misr aloqalarini yanada mustahkamlash, ikki xalqni do'stona rishtalar bilan yanada yaqinlashtirish maqsadida O'zbekiston Xalqaro Islom akademiyasi va Al-Azhar universiteti o'rtasida hamkorlik va hamfikrlikni mujassam etgan anglashuv memorandumlari imzolandi. Tomonlar ta'lim berish uchun Al-Azhar universitetining pedagog kadrlarini jalb etish, akademiya o'qituvchilarining arab tili bo'yicha malakasini oshirish, treninglar va mahorat darslari tashkil etish, islom dini doirasidagi muammolarni davra suhbatlari, seminarlar va konferensiyalar ko'rinishida ilmiy jihatdan tahlil va boshqa masalalar yuzasidan kelishib olishdi. So'ngra akademiyaning faxriy mehmonlar kitobiga delegatsiya rahbari o'zining dil so'zlarini yozib qoldirdi.